Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, chat ochiq, chatni yopib qo'yaman. Ovoz vaqtincha mute bo'lgan. Xo'p, hammangiz yaxshimisizlar? Ismim Sardor, Ukraine Academy'ning asoschisiman. Demak, sizlar bilan bugun JavaScriptda masala ishlash bo'yicha masterclass o'tadiganmiz. Endi bu masterclassda, xo'p, men hozir ozgina kompyuterim nastroyka qilib olay. Ungacha qo'shiladigan qo'shilib tursa bo'ladi. Xo'p. Umuman olganda bu masterclass bo'yicha oldin gaplashganmiz, ya'ni JavaScriptda masala ishlashga qiynaladiganlar uchun qo'shimcha dars o'tishni reja qilgan edik. Bu umuman olganda taxminan 3 yoki 4 dars LeetCodegacha bo'lgan basic tushunchada bo'ladi, ya'ni 4-5 darsdan keyin LeetCode masalalarini ishlashni boshlaymiz. Chunki biz hozirgi vaqtda studentlarga LeetCode masalasini ishlatamiz, lekin mana shu hamendi kamera ikkita ekan, boshqa yoqqa qarab gapirayotgan bo'lsam, to'g'ri tushunasizlar. LeetCode masalasini ishlatganimizda muammo nima bo'lgan? Muammo studentlar basic logikani tushunmaydi. Ya'ni oddiy narsada tushunishda muammo bo'ladi. Shuning uchun birinchi 4-5 ta dars mana shu LeetCode masalasiga kirishga tayyorgarlik qilish niyat qildik. Ana undan keyin LeetCode masalasini ishlashni reja qildik. Xo'p, dars jadvali sizlarga hozir ko'rsataman dars jadvalini ham. Menda tamomida biroz muammo bor, chunki o'zi oxirgi marta qachon dori iste'mol qilganimni ham bilmayman, lekin mana shu webinar uchun tomog'imni to'g'rilab olishga rosa harakat qildim, lekin imkoni bo'lmadi. Juda ham ko'p tomoq qirilishlari bo'lyapti. Dars davomida ham bu juda ko'p takrorlanishi mumkin. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Xo'p, mana shu umumiy ideya shu, video zapsga ruxsat bermaymiz. Faqatgina mana shu yerda o'zingizni ko'rsangiz bo'ladi. Lekin boshlang'ich LeetCodegacha bo'lgan videolarni hammasini YouTube ga joylaymiz. LeetCodeda bo'ladigan videolarni o'zimizni nima aloqa guruhimiz bor, faqatgina mana shu ruxsat berilganligini ishlatish mumkin bo'ladi. Lekin dars ochiq bo'ladi, hamma bemalol qatnashib, agar savol bo'lsa, komment ham yoqib qo'yaman boshqa akkauntdan. Kommentga kirib yozsangiz bo'ladi. Chunki men kommentni kuzatib turaman. Ovoz kelmayaptimi? Ovoz kelmayapti deb yozishibdi. Ovoz bor ekan. Ovoz bor. Xo'p, Telegram kommentini yoqib qo'ydim. Ana shunda o'z Telegramda komment bor. Oxirgi Zoom link tashlangan kommentga yozsangiz men o'qib turaman. Qanaqa komment kelayotganligini. Mana shu. Demak, aytib o'tgandek, bu yerda eslatishim kerak bo'lgan narsa 4-ta 5-ta dars basic bo'lishi mumkin, ya'ni JavaScriptda ko'proq bilimga ega bo'lgan talabalarga bu juda ham sodda narsaga o'xshab yurishi mumkin. Lekin iloji yo'qki, biz qaysidir maqsadga erishish uchun birinchi boshlang'ichidan o'tishimiz kerak. Yo'kida oramizda JavaScript endi boshlaganda bo'lishi mumkin. Umuman olganda JavaScriptda hali ko'p masala ishlab ko'rmagan yoshlar bo'lishi mumkin. Umuman bizning asosiy maqsadimiz ham aynan mana shu auditoriyaga, ya'ni JavaScript masala ishlashga qiynalayotgan auditoriyani LeetCode masalasini ishlash darajasigacha olib kelishni reja qilganmiz. Endi masala qanaqa tartibda ketadi deydigan bo'lsak, WebBrain Academy'ni o'zini JavaScript nimasi bor, darsliklar to'plami bor, aynan ana shu darsliklar asosida ketma-ket keladi. Endi umuman uzoqgani nimaga studentlar JavaScriptda masala ishlashga qiynaladi deydigan bo'lsak, birinchidan o'zlariga nimaga degan savol bermaydi, chunki har bitta qilinayotgan ishda, misol uchun oddigina hozir biz basic juda ham sodda masalani ko'ramiz, nimaga degan savol berish kerak. Nimaga qo'shimcha variable yasayapman? Nimaga buni ko'paytiryapman? Nimaga bo'lyapman? Nimaga qanaqadir foizini olyapman degan savol har bitta qilgan ish uchun o'zi nimaga degan javobini berish kerak. Ana shunda menimcha maqsadga muvofiq ish bo'ladi. Xo'p, juda ham yana bitta problema bo'ladi, ya'ni masala ishlashda masalani hali shartini to'liq tushunmaydida masalani ishlashga tushib ketadi. Boshini ozgina o'qinglar, bo'ldi, demak, masalan, umumiy idea shu ekanda deydida, keyin masala ishlashga tushib ketadi. Lekin masala ishlayotganda e'tibor berish kerak bo'ladi. Shunaqangi keywordlar bo'ladiki, u sizning masalangizni 2-3 baravar tezda ishlashiga sabab bo'lishi mumkin. Juda ham bunaqa case'lar ko'p bo'ladi.
masalani tushunish 50% masalani ishlash bilan teng. Shuning uchun birinchi masalani to'liq yaxshi o'qish kerak bo'ladi, ana undan keyin masalani shartiga qarash kerak bo'ladi. Bu eslatib o'taman, JavaScriptda qandaydir tutorial dars emas, ya'ni nimadir noldan boshlab o'rgatib bermaydi. Shunchaki JavaScriptda noldan boshlab masala ishlashni o'rgatadi. Ya'ni JavaScriptda o'rgatmaydi. JavaScriptda masala ishlashni o'rgatadi. Umuman olganda programming tilini hammasi bir xil. Siz bitta logikani olasiz, u JavaScript bo'ladimi, Java bo'ladimi, Python bo'ladimi, umumiy ideya bir xil bo'ladi. Shunaqa. Endi umuman olganda mana shu narsani kod orqali yozishni boshlaymiz hozir. Xo'p, umuman olganda men o'tadigan master klassi umumiy tushunchasini hammasini yozib olganman, ya'ni aynan bugungi darsda nambarga aloqador bo'lgan 15 ta masala bor. Endi hammasi deyarli sodda masala va mana shu masalani birinchi yetishni boshlaymiz. Ana undan keyingi masalalar string ko'rinishda, keyingisi string bilan logical operation, undan keyingisi array, object. Mana shu 4 ta case bo'ladi. Ana undan keyin to'liq LeetCode masalasiga o'tamiz. Demak, birinchi mana shu aynan belgilangan yozib qo'yilgan masalalar bo'yicha bu yerda hozir bitta yomon tomoni bor ekan. Men bu yerdan o'chiraman chunki ba'zi narsalarni javobi bor. Xo'p, umuman olganda bu yerda savol javob bo'lmaydi, bu tursa ham bo'laveradi, farq yo'q. Birinchi biz JavaScriptga kirgan vaqtimizda o'zi eng ko'p duch keladigan holatimiz XS. Xo'p, eng ko'p duch keladigan holatimiz bu variablelar bilan ishlash. Hamma holatlarda biz variable bilan ishlashimiz kerak bo'ladi. Endi variable to'g'ri ishlash uchun biz yana bitta narsani tushunishimiz kerakki, umuman olganda JavaScriptda o'zi kodlar qanaqa yuradi. Birinchi JavaScriptga kirganda mana shu savol hammaga berilishi kerak. Ya'ni JavaScriptda kod qanaqa yuradi? JavaScriptda kodlar single thread orqali yuradi. Ya'ni JavaScript bir vaqtda o'zida faqatgina bir dona amalni bajara oladi xolos. Ya'ni qo'limizda ikkita pulut bor deydigan bo'lsak, umuman olganda qo'limizda emas, stol ustida ikkita pulut bor deydigan bo'lsak, biz bitta qo'limizda birinchi pulutni olib, masalan, birinchisi televizor, ikkinchisi konditsioner bo'lsa, televizor yoqamiz, pulutni joyiga qo'yamiz, konditsioner pulutini olib, konditsioner yoqamiz. Ya'ni single thread deganda mana shu narsa tushuniladi. A multi thread qanaqa? Bizda ikkita qo'l bor. Bir vaqt o'zida ham televizorni, ham konditsioner pulutini olib turib yoqsak, ya'ni bir vaqt o'zida yonishi bu multi thread deyiladi. Ya'ni bir vaqtda bir nechta ishni bajara olishga aytiladi. Biz var let const orqali variable yasaymiz. Endi var scope mavzusi emas hali, shunchaki variable yasash. Biz var orqali yasashimiz mumkin yoki da let yoki da const. Farq yo'q. Mana shu 3 tasdan bittasida yasasak bo'ladi. Hozircha bizga ahamiyati yo'q. Endi variable qanday yasaladi deydigan bo'lsak, bu resolved keyword, ya'ni JavaScript tomonidan oldindan band qilib qo'yilgan keywordlarki buni faqatgina variable yasash uchun o'zini maqsadida ishlatsa bo'ladi, boshqa maqsadda umuman ishlatib bo'lmaydi. Demak, let keywordni berganimizdan keyin variablega nom beramiz. Endi variable o'zi savol berishimiz kerak ekan. Variable nima? Nomlangan xotira. Ya'ni nomlangan xotira degandan ham tushunsak bo'ladi, nom beramiz. Misol uchun title. Title deydigan bo'lsak, endi bu yerda tenglik, ya'ni nomlangan xotiraga, title'ga nima biriktiriladi? Ya'ni xotirasiga nima biriktiramiz? Biz JavaScriptda data turlaridan ma'lum. Ya'ni bizda variableda primitive hamda non-primitive ma'lumotlar bor. Primitive ma'lumotlar value orqali ma'lumot qaytarsa, non-primitive ma'lumotlar passed by reference. Endi intervyuda o'zi shu savol ham ko'rdi. Misol uchun variableni qanaqa turlari bor deydigan bo'lsa, data variable emas, data turlari qanaqa turlarga ajraydi deydigan bo'lsa, primitive hamda non-primitive deyiladi. Lekin shaxsan o'zim ham ko'p intervyu o'qib ko'rganim uchun o'zi bitta da bilinadi. Bola primitive bilan non-primitive tushunadimi yo'qmi degan savol o'z gapdan bilinib turadi. Pass by value, pass by reference degan narsani shu internetda qayer qarasa shu narsa yozilgan. Ya'ni bittasi value pass qiladi, ikkinchisi reference pass qiladi deydi. Xo'p, o'zi nima ma'no anglatadi deydigan bo'lsak, biz non-primitive ma'lumotlarni bir-biriga taqqoslaganimizda hech qachon true javob qaytarmaydi. Ya'ni ularni shakli bir xil bo'lsa ham, hech qachon ular bir-biriga teng bo'lmaydi. Bu narsani hozir yana misollar orqali ko'ramiz. Endi aytaylik, title'ga biz primitive ma'lumotlarda number, string, big integer, undefined,
Hop. Now yana nima bor? 6 ta yana bitta bo'lish kerak. Adashmasam yana qaysi turda data turi bor? Esimga kelmadi. Ha, symbol bor. Mana shu primitiv ma'lumotlari kiradi. Endi non primitivligi esa obyekt. Obyekt ichida obyekt o'zi bor, array bor, function bor. Endi biz aytaylik, title dedik, farqi yo'q. WebBrain degan qiymat biriktirsak bo'ladi. Endi biz qachonki title ishlatadigan bo'lsak, mana shu WebBrain ishlatamiz. Aytishimiz mumkin, let misol uchun A qiymat birikamiz, biriktiramiz. Ya'ni bugun asosiy o'tadigan masalamiz bu number ga aloqador bo'lgan uchun, yo'g'i number ga ko'rinishdagi example bo'lib ketadi. Misol uchun variable ga declare qilishda qiymat biriktirishda mana bu holatda qiymat biriktirdik, ya'ni let yozdik. Yoniga biz vergul ham qo'yishimiz mumkin. Bundan tashqari misol uchun B teng 3 ga deyishimiz mumkin. Ya'ni B ni keywordda let orqali yasalgan. Ya'ni let ham A ga ham B ga ta'sir qiladi. Biz yana aytishimiz mumkin. Misol uchun let x teng y teng 12 deyishimiz mumkin. Ya'ni bu degani mana bu x ham y ham 12 ga teng degan holatda variable biriktirib ketishimiz mumkin. A 12 ga teng, B 12 ga teng, lekin ikkalasi ham let. Mana bu holatda ikkalasi ham let, lekin qiymati bir xil degan ma'noni anglatadi. Umumiyani variable faqatgina biz mana bu let mana bu ko'rinishini juda ham ko'p ko'rganmiz. Mana bu ko'rinishini ko'p kishi yozib bera olmaydi. Juda ham sodda, lekin bu boshlang'ich darslik bo'lgan uchun mana shu leveldan boshlanadi. Demak, bu holatlarda yozishimiz mumkin. Endi bundan tashqari o'zi asl holat qanaqa bo'lishi mumkin? Misol uchun let hop z deydigan bo'lsak, mana shuni o'zi variable yasash. Endi biz variable ga qiymat biriktirishimiz mumkin. Z teng misol uchun 12 deydigan bo'lsak, z qiymati 12, lekin keywordda hali ham let. Lekin biz agar to'g'ridan to'g'ri hech qanaqa qiymat biriktirmasdan, hop, n misol uchun 32 deydigan bo'lsak, mana bu n endi let degani emas. Bu avtomatik tarzda var keywordni o'ziga o'zlashtirib oladi. Ya'ni global bo'lib ketadi. O'zi shundoq ham global, lekin scope mavzusiga kelganda qanaqa holatlarda global bo'lib qoladi, qanaqa holatlarda global bo'lmaydi. Mana shu haqida to'xtalamiz. Hozirgi holatda, demak, n avtomatik tarzda var keywordni o'zlashtirib olgan hisoblanadi. Demak, mana shu ko'rinishda biz variable yasasak bo'ladi. Bizga number ga aloqador bo'lgan variable qolsin. Ko'rishga oson bo'lishi uchun odatda let mana bu ko'rinishda yozamiz. Endi masalan lead code ishlab ko'rgan bo'lsangiz, juda ham yaxshi bilasizlar, lead code'da masala oddiy berilmaydi. Ya'ni shunaqangi chalg'ituvchi yo'llar bilan beriladiki, nimaga shuni oldinroq aytib qo'ymadi yokida osongina shu yo'lni tushuntirib qo'ya qolmadi demaydi degan fikrlar, savollar bo'ladi. Biz qanchalik masalaning shartini nima deydi tushunishga qiynaladigan bo'lsak, shunchalik oson o'zi aslida. Chunki masalaning shartini tushunib olish xolos juda ham ko'p joylarda. Shuning uchun e'tibor berib o'qishimiz kerak va buni tushunish uchun birinchi soddasidan boshlashimiz kerak. Xo'p, variable qanday yasalishini ko'rdik. Umumiyanda mana shu ham bitta savol bo'lishi mumkin. Variable qanaqa ko'rinishlarda variable declare qilsa bo'ladi? Bu bitta savol bo'lsa. Xo'p, undan tashqari ma'lumotlarning turlarini qanday aniqlashimiz mumkin? Biz bilamizki, number bor, string bor, sanab o'tdik primitive, non primitive dagi ma'lumotlar. Endi mana shuni turlarini aniqlashimiz kerak. Masalan, ixtiyoriy turdagi ma'lumot berilsa, uni data turini aniqlab bering deydigan bo'lsa, biz qanaqa usuldan foydalanamiz? Birinchi keladigan yo'l xayolimizga, misol uchun logda aytaylik b 2 bo'lsa, mana bu string ko'rinishidagi ma'lumot bo'lsin. Buni data type'ini aniqlashimiz uchun type of'dan foydalanamiz. Type of a. Endi type of a deydigan bo'lsak, bizga number chiqarib beradi. Xo'p. Index. Number qiymatini chiqarib beradi. Chunki buni type number, agar biz bu narsani b ga nisbatan ishlatadigan bo'lsak, b type string. String ko'rinishidagi ma'lumotlarni chiqarib beradi. Xo'p, tushunadik. Bu juda ham sodda, lekin katta masalani ishlashga kelgan vaqtda, misol uchun bizda yaqinda emas, kechagi CRM proyektida bitta case qildik. Ya'ni o'zimizni bootstrapimizga o'xshagan kichkina kod yozganmiz. U kodda qanaqa bo'lgan? Biz agar number beradigan bo'lsak, avtomatik tarzda number qabul qilsin. Ya'ni mana bu yerda bitta example ko'rsatib beraman. Index HTML.
Misal üçün, biz özümüzü bootstrapimizi yazadiganmizik. Misal üçün, web deb yazadiganmizik. Web degen, umumagende nima yo'q. Tag yo'q. Lekin React kelganda mana shu narsani yozsa bo'ladi. Xuddi bootstrapga o'xshab. Yoki de H1 deyishingiz ham mumkin. Bunda hech qanaqa muammo yo'q. H1 deb turib, qiymat yozishingiz mumkin. H1 bilan bir xil vazifa bajaradigan kodni yozishimiz mumkin. Misol uchun, size deydigan bo'lsak, mana shu yerga. Bu parametr deyiladi. Xuddi funksiyaga beriladigan parametrga o'xshaydi, biroz boshqacha. Yozish mumkin, 12 deyish mumkin, yoki de 12 piksel deyish mumkin. Endi mana bu narsani biz tekshirishimiz kerak bo'ladi. Bu ya'ni stringda kelganmi yoki numberda kelganmi? Agar stringda kelgan bo'lsa, piksel holatida o'zi bo'laversin. Agar stringda kelmasdan, to'g'ridan-to'g'ri number yoziladigan bo'lsa, biz uni piksel degan stringga orqasiga biriktirishimiz kerak. Mana shu narsani tushunishimiz kerak. Ya'ni mana bu narsa sodda, lekin mana bu masalani ishlaydigan bo'lsa, biroz qiynaladi. Demak, birinchi mana shu narsa sodda narsani tushunishimiz kerak bo'ladi. Endi undan tashqari, xo'p, bu sodda ekan. Bizda null data type bor. Masalan, comment yozishingiz mumkin Telegramdagi. Mana shu null data type konsolda qanaqa javob chiqadi? Type of desak. O'zi null data type qanaqa va konsolda qanaqa javob chiqadi? Mana shu hammaga umumiy savol bo'ladigan bo'lsa, object. Xo'p, object deb yozibdilar. Nimaga object? Obyektlar o'zi non primitive ma'lumot bo'lsa, null bizda primitive ma'lumot bo'lsa, ko'radigan bo'lsak, haqiqatda obyekt, lekin biz qayerdan bilamiz? Null o'zi primitive ma'lumot edi. Non primitive ma'lumot hech qachon bir-biriga mos kelmaydi. Biz qayerdan bilamiz nullni hali ham primitive ma'lumot turligini? Xo'p, vaqtimiz ketkizmaymiz. Javob beradiganlar yozib qo'ysa bo'ladi. Umumiy biz boshida ham aytib o'tdik. E'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa, primitive data turiga biz ta'rif berdik. Primitive data turi bir-biriga taqqoslaganda true yoki false qaytarishi mumkin. Non primitive ma'lumotlar hech qachon bir-biriga teng bo'lmaydi. Misol uchun, mana bu yerda har ikkalasini ham 2 deydigan bo'lsak, bu yerda 2 primitive ma'lumot. Endi biz A B'ga tengmi degan savol qo'yadigan bo'lsak, demak, bu yerda bitta tenglik qiymat biriktirish, ikkita tenglik taqqoslash, uchta tenglik qat'iy taqqoslash deyiladi. Demak, ko'radigan bo'lsak, bizga true qaytaradi, ya'ni mana bu ikkalasi bir-biriga teng. Endi non primitive ma'lumotlar bo'lsa, object 1 so'ng bir xil qiymat bo'lsin. Masalan, A 1 degan qiymat bo'lsinda, object 2 da ham xuddi shu qiymat bo'lsin. Endi biz mana bu ikkita, ikkalasini ham ichidagi bir xil qiymatdagi ma'lumot taqqoslasak, object 1 bilan object 2 ni. Bizga hech qachon ichidagi ma'lumot true bo'lsa ham, true degan javob qaytarmaydi. Chunki non primitive ma'lumotlar bizga reference qaytaradi, value emas. Ya'ni mana bu narsani valuesini qaytarib bermayapti bizga. Shunchaki stackda joylashgan bizga reference link qaytarib beryapti. Taqqoslagan vaqtda ham ikkalasini joylashish o'rnini taqqoslaydi xolos. Ularning qiymati nima? Biz aytishimiz mumkin. Null Jaloliddin yozibdilar, to'g'ri, shunaqa. Biz nullni bir-biriga taqqoslagan vaqtimizda bu bizga reference qaytarib bermaydi. Ko'radigan bo'lsak, mana ikkita nullni bir-biriga taqqoslaganimizda bizga true qaytaryapti. Odatda agar bu obyekt bo'lganida nima qaytarmasdi? True qaytarmasdi. Endi asosiy savolga qaytamiz. Biz boya tekshirayotgan vaqtimizda type of deganmiz. Type of null. Endi null bizga obyekt qiymatini qaytardi. Biz bu narsani, misol uchun, obyektligini nullligini aniqlay olmaymiz. Agar bizda, misol uchun, oddigina null o'rniga mana bu obyekt ko'rinishi bo'lsa yoki de mana bu array ko'rinishi bo'lsa, bizga har uchala holatda ham bizga obyekt qiymatini qaytaradi. Endi bu ko'rinishdagi masalani ishlash uchun bizga qo'shimcha ma'lumot kerak bo'ladi. Ya'ni if else degan operatorlar kerak bo'ladi. Biz to'g'ridan-to'g'ri bu narsani ishlay olmaymiz. Shuning uchun mana shu joyi o'zida qoladi, ya'ni nullni qanday qilib aniqlashtirish if else ga kelganda yana davom etamiz. Yoki if else biladiganlar davom ettirishi ham mumkin. Arrayni tekshirish uchun boshqa metod, mana buni tekshirish uchun boshqa metod. Loken ishlatgan sari yana bu narsaga qo'shiladi. Buni if else ga alohida bitta mavzuga olib o'tganmiz. Demak, biz aniqlashtirishimiz mumkin bo'lgan narsalar
primitiv ma'lumot turini to'g'ridan to'g'ri typeof orqali aniqlashtira olamiz. Va ana shunda ham nullni aniq bila olmaymiz va non primitiv ma'lumotda hammasi obyekt qaytadi, faqat function nomini o'zini chiqaradi. Function deb yozadigan bo'lsak, bizga function degan qiymatni qaytaradi. Yozadigan bo'lsak, bizga function qaytaradi. Umumiy hozirgi holat data type'lar mana shu ko'rinishda aniqlashtirsak, murakkab qismiga yana to'xtalamiz. Xo'p, endi raqamlarni yozishda, misol uchun mana bu narsalarni o'chirsak bo'ladi. Raqamlarni yozishda, misol uchun juda ham katta raqamlar bo'lishi mumkin. Nech xil ko'rinishda biz raqamlarni ifodalay olamiz? Misol uchun bizda 1 million raqami bo'lsa, 2 million deydigan bo'lsak, 6 0. Mana shu raqamni biz bir nechta ko'rinishda yozsak bo'ladi. Birinchisi underscore bilan, ya'ni underscore bilan yozilgan ma'lumot mana bu pastki chiziqchasiz hech qanaqa ma'noni anglatmaydi. Shunchaki bizga o'qishni osonlashtirishimiz uchun chiqqan xolos. Endi yana yozishimiz mumkin ABC E6 deb yozishimiz mumkin. Endi bu narsani mana bu E harfini kalkulyatorda ham ko'rgansizlar. Ya'ni bu misol uchun 2 i degani va undan keyin 6 yozilgani mana shu 2 dan keyin 6 ta 0 bor degani. Demak, har qiymat ABC hammasi bizga bir xil qiymatni chiqarib beradi. A B C deydigan bo'lsak, bizga hammasi bir xil qiymatni chiqarib beradi. Umuman qaysi mana bu yuqorisida 7 ta 0 mi bo'lganiga. Raqamlarni biz mana shu ko'rinishda ifodalasak bo'ladi. Endi masalani ishlashni boshlaymiz, ya'ni odatiy ko'rinishi mumkin bo'lgan eng sodda ko'rinishdagi masalalarni boshlaymiz. Misol uchun savol bo'lishi mumkin. Ota va bolaning yoshini yig'indisini toping degan savol bo'lishi mumkin. Endi tasavvur bu yerda avtomatik tarzda tasavvur keladi. Misol uchun otani yoshi odatda bolaning yoshiga nisbatan katta bo'ladi. Misol uchun 30 deydigan bo'lsak, let bola. Uning yoshi misol uchun 10. Taxminiy mana shu qiymatlarni belgilaydigan bo'lsak, ota va bolaning yoshi 10. Endi ularning yig'indisini topish kerak deydigan bo'lsak, hamma biladiki, otaning yoshiga bolaning yoshini qo'shish kerak. Bunda hech qanaqa murakkab joyi yo'q, bilasiz? Bola. Hisoblaydigan bo'lsak, mana shu ota va bolaning yoshini yig'indisi mana shu kelib chiqadi, ya'ni 40 javob chiqadi. Endi bu eng soddasi bo'lsa, masalani biz aytishimiz mumkin. Endi ota va bolaning o'rtasidagi yosh farqini toping. Biz avtomatik tarzda aytishimiz mumkin. Otaning yoshidan bolaning yoshini ayirishimiz mumkin. Eng soddasi bu hozir. Ko'radigan bo'lsak, mana ota va bolaning yoshining o'rtasidagi farq 20. Xo'p, bu tushunarli, chunki biz aniq bilamizki, otaning yoshi bolaningga nisbatan katta bo'ladi. Endi ota va bolaning yoshini o'rta arifmetikini toping degan savol ham bo'lishi mumkin. Bu o'rta arifmetik degan savolni, misol uchun, birinchi qo'yish kerak. O'zi nima? O'rta arifmetik degani tasavvur qiling, siz va o'rtog'ingiz bor. O'rtog'ingizda 100 ming so'm puli bor-da, sizda 20 ming so'm puli bor. Ana shu ikkalangizda hozir misol uchun qancha teng taqsimlasa ikkalangizning pulingizni, sizlarda qancha pul bor? 120 ming bo'lsa 60 ming so'mdan pulingiz bo'ladi har bir kishida. Xuddi shunga o'xshaydi, ya'ni guruhda nechta bola bo'lsa, tasavvur qiling, bitta sinf guruhda nechta bola bo'lsa va hammasini pulini o'rtaga jamlab turib, taqsimlasa o'sha guruhdagi bolalarga qanchadan to'g'ri keladi? Mana shu nazarda tutiladi o'rta arifmetik deganda. Ya'ni bu 1 chalib ketmaslik uchun 2. Bu hozir 3-chi so'ralayotgan savol. Savol. Demak, o'rta arifmetikni topish uchun ota va bola bu kishi. Biz aniq bilamiz, ikkalasining yoshini qo'shib turib, uni 2 ga bo'lganimizdagi holati bizga o'rta arifmetik qiymatini qaytaradi. Ko'radigan bo'lsak, ota va bolaning yoshini o'rtasidagi farqi ham shu ekan, o'rta arifmetik ham shu. Qo'shsak haqiqatda shunaqa, 30 bilan 10 ni qo'shadigan bo'lsak, 40, 40 ni 2 kishiga bo'lamiz. Nimaga bu yerga 3 ga bo'lmadik degan savolni, masalan, kimdir tushunmayotgan bo'lsa, shu yerda berish kerak bizga. Nimaga 3 ga bo'linmadi? Chunki ota va bola bu 2 kishi. Nech kishining yoshini o'rta arifmetikka hisoblanayotgan bo'lsa, ana shu raqamga bo'linadi. Masalan, 5 tasini bo'lsa, onasi, otasi, bolasi, ukasi, akasi o'zini hisoblaydigan bo'lsa, 5 kishi bo'ladi. Demak, ana shunda 5 ga bo'linadi. Ya'ni pulni teng taqsimlash kerak. Shunaqa. Xo'p.
edi. Masalani misol uchun mana bu ko'rinishga o'zgartirsak bo'ladi. Biz hozir ota va bola dedik. Xo'p, bu narsa hammasi tushunarli bo'lib kelyapti. Lekin masalan, ikki o'rtoq A va B deyamizki, biz bularni hozir 30 bilan 10 ni ko'rib turibmiz, aniq. Lekin real example da qanaqa bo'ladi? Biz A va B ni ko'rmasligimiz mumkin. Mana bu holatda yozsak-da, biz A va B nimaligini bilmaymiz. Mana shu holatda ikkitasini yoshi aniq, o'rtasidagi farqni topishimiz kerak deydigan bo'lsak, qanaqa yo'ldan foydalansak bo'ladi? Biz hali if else o'tmadik. Numberga aloqador bo'lgan metodlardan foydalanib, qanaqa nima ishlatsak bo'ladi? Ya'ni metod ishlatsak bo'ladiki, A va minus B deganimizda ham bir xil natija chiqsin, B va minus A deganimizda ham bir xil natija chiqsin. Biz hozir mana bu narsani nimaligini bilmayapmiz deb tasavvur qilsak, ikkala holatda ham bir xil natija chiqishi kerak. Ikkalasi ham 20. Mana shu ko'rinishda qanaqa metod foydalansak bo'ladi, misol uchun. Har ikkalasi ham 20 javob chiqishi uchun. Baha mesdan foydalansak bo'ladi. Ya'ni bu bitta variant. Har ikkala qiymat, ya'ni bizga mana shu kod umuman olganda yuritadigan bo'lsak, bitta 20, bitta minus 20 chiqaradi. Nimaga? Chunki qaysi bir kattaligini biz bilmaymiz. Misol uchun 10 dan 30 ayirib qo'yadigan bo'lsa, minus 20 chiqadi. Mana shu holatda ixtiyoriy sonni bizga absolyut qiymatini olib beradigan mes AB ABS bor. ABS. Mes ABS deb turib, mana shu qiymatda soladigan bo'lsak, ya'ni ixtiyoriy sonni ABS. Ixtiyoriy sonni pluslik qiymatga o'zgartirib beradi. Ya'ni ixtiyoriy minus sonni pluslikka o'zgartirib beradi. Endi savol, biz umumiy misol, mana shu yerda biz mana bu holatda yozib, faqatgina mana buni o'ziga qiymat biriktirib ketishimiz to'g'ri hisoblanadimi kod yozishimizda yoki noto'g'ri? Mana shu narsaga ham javob berishingiz kerak. Ya'ni kimdir hamma masalan bir savol berildimi, hamma o'ziga o'zi javob berib ko'rsin. Mana shu holatda kod yozishimiz to'g'rimi, noto'g'rimi? Aslida bu holatda yozishimiz noto'g'ri. Nimaga? Mana bu yuqorisini ham qo'yishimiz kerak. Chunki biz aytdikki, masalan, shartida biz aniq bilmaymiz, A kattami yoki B kattami. Hozirgi holatda biz ko'rib turganimiz uchun A katta, shuning uchun B dan A ni ayirganimizdagina mes absolyut ishlatsak bo'ladi degan tushuncha keladi. Lekin yo'q, unaqa emas. Real case'da biz boshda ham aytib o'tdik, mana bu narsani bilmaganimiz uchun har ikkalasiga qo'yish shart. Agar qaysidir bittasiga qo'ymasangiz, bu sizning javobingiz to'g'ri chiqmaydi. Lead code'da error beradi sizga. Chunki lead code'da bitta masalani ishlashingiz uchun sizga bilmayman, shunaqangi holatlar bor edi, 400 ta, 500 ta test case'dan o'tkazadi. Shuning uchun har ikkalasiga ham berib ketish kerak bo'ladi. Endi yana bitta misol uchun mes ABS'dan foydalanmayman deydigan bo'lsangiz, if else'dan foydalanish kerak bo'ladi. Demak, if else hali biz ko'rib chiqmadik, faqatgina numberga aloqador bo'lgan qismlarni o'tyapmiz. Endi masalan biroz murakkablashtiramiz. Lead code'da ham shunaqa, ba'zi bir masala ishlaydigan joylarda ham shunaqa. Nimadir sizlarga berildi dedimi, o'zingiz yozib olishingiz kerak bo'ladi. Endi savol, keyingi savol sharti shunaqa ekanki, mana bu yerda ham bor. Xo'p, sinfdagi partalar oyog'ini nechtaligini hisoblash kerak. Umuman olganda mana shu yerda avtomatik tarzda bizni xayolimizga kelishi kerak bo'lgan narsa, sinfda umuman olganda partani 4 oyoq bo'ladi. Xo'p, endi qanaqa hisoblanadi deydigan bo'lsak, misol uchun sinf deydigan bo'lsak, sinfda 30 ta parta bor. Endi umumiy ideya, xo'p, mana shu sinfda, ya'ni sinfdagi parta deyman, sinf desam g'alati bo'lib qolar ekan. Parta. Parta. Bizda parta bor. Endi mana shu partani 4 ga ko'paytiraman. Nimaga 4 ga ko'paytiryapman degan savolni o'zi avtomatik tarzda berishimiz kerak. Nimaga 2 ga ko'paytirmayapman? Chunki biz aniq bilamiz, har bitta partani 4 ta oyog'i bor. Demak, mana shundan tushunsak bo'ladi, partani 4, ya'ni ixtiyoriy raqam berilsa, misol uchun 30 30 bo'lishi mumkin, 12 bo'lishi mumkin, ixtiyoriy raqamni 4 ga ko'paytirsa, ana shu partalarning oyog'i kelib chiqadi.
mana shu holatda yozadigan bo'lsak 120 chiqadi. Xo'p, endi savolni yana ham murakkablashtiriladi keyingisi. Ularning uchtasini chap yonidagi savolni shetda yaxshi tushunish kerak. Ularning uchtasini chap yonidagi ikki oyoq singan. Birinchisini o'qiylik. Ularning beshtasini oldi, o'ng oyoq singan. Mana shu masalaga qanaqa yechim topsa bo'ladi? Masalan, oldi, o'ng oyoq singan. Bu yerda bitta partiyada shunda mana bu shart bilan nechta oyoq bo'ladi? Savol. Yo'q. 10 ta bo'lmaydi. Qarang. 5 ta parta umuman olganda 5 ta parta bor deydigan bo'lsak, 15 ta. Xo'p, 10 ta 20 ta yozishyapti, noto'g'ri. Ya'ni qanaqa? 10 oldi 10 oyoq singan. Biz aniq bilyamiz, oldi oyoq singan demaymiz. Oldi oyoq singan degani ikkalasi ham nazarda tutilishi mumkin edi. Lekin biz aniq bilyamiz, oldidan o'ng tomondagi oyoq singan. Demak, bu yerda faqat 5 ta partani oldi o'ng oyoq singan. Xo'p, endi 5 qanaqa bo'ladi? Mana bu hamma partani 30 ta partani nimasi? Umumiy oyog'i, endi ulardan ayirishimiz kerak. Nima bo'lgan? Case 5 ta partani, ya'ni singan parta deb qo'yaman. Let broken. Broken deb qo'yaman. Xo'p, 5 ta. 5 ta broken bor. Bu broken qanaqa bo'lgan? Broken ko'paytirilgan 1. Nimaga ko'paytirilgan 1? Chunki ularni faqatgina bittadan oyog'i singan. Agar ikkitadan oyog'i singan bo'lsa, 2 ga ko'paytirib qo'yardim. Hozircha faqatgina bittadan oyog'i singan. Demak, 5 ta partani. Endi ko'radigan bo'lsak, umumiy nechta oyoq bor deydigan bo'lsak, 115 ta bo'ladi. Va ikkinchi shart qanaqa bo'lishi mumkin? Ularning ikkitasini faqat bitta oyog'i bor. Ya'ni mana buni o'qiymiz. Mana bu ham shartga kiradi, bunisi ham shartga kiradigan bo'lsa, ularning uchtasini chap yonidagi ikki oyoq singan. Chap yonidagi bu yerda aniq aytamiz. Chap yonidagi ikki oyoq singan. Aniq bu yerda ikkita oyoq yo'q. Ya'ni mana bu yerda bitta oyoq singan demaymiz. 10 oyog'i oldi, 10 oyoq singan, lekin shundan tushunamizki, bittasi yo'q, bitta oyog'i yo'q. Ha, lekin mana bundan tushunamizki, aniq ikkita oyog'i yo'q. Demak, 114. Xo'p, 114 deb yozishdi. Menimcha noto'g'ri bo'lsa kerak, hozir ko'ramiz. Endi nima qilamiz? Broken. Let yana bitta yozamiz. 3-chi case qanaqa bizda? Broken. Broken left deb qo'yaman. Left. Nechta? Ikkitasiniki. Ya'ni ularning ikkitasini, ya'ni partalarni ikkitasi demoqchi, ikkitasi. Demak, broken left ko'paytirilgan 2. Nimaga? Chunki bularni mana broken front deb qo'yaman. Bu oldi qismininki. Oldi qismidan faqatgina bitta oyoq singan edi, lekin brokendan, leftdan, chapdan ikkita singan. Natijani ko'radigan bo'lsak, 111, 114 emas, chunki shunchaki 114 emas, noto'g'ri nima sintaks. Xo'p, endi yana savol bo'ladi, ya'ni o'rtacha bitta mana bu yerda. Ularning ikkitasini faqat bitta oyog'i bor. Ularning ikkitasini faqat bitta oyog'i bor. Demak, mana shundan tushunsak bo'ladi. Ikkitasini let last broken deb qo'yaman. Ikkita. Ya'ni faqatgina bitta oyog'i bor partalardan ikkita bor. Case qanaqa bo'ladi? Demak, ayiraymiz. Last broken ko'paytirilgan, ya'ni nimaga ko'paytirilgan? 3. Mana shu yerda savol berishingiz kerak o'ziga. Nimaga biz 3 ga ko'paytiryapmiz? Chunki ikkita partani bitta oyog'i bor deyamiz. Tasavvur qiling, ikkita partani biz boshida hisoblaganmizki, hamma partalarning to'rt oyog'i bor deb hisoblaganmiz. Endi biz mana bu yerda tushundikki, sharti davomida qaysidir partani faqatgina bitta oyog'i bor, ya'ni ikkita partani bitta oyog'i bor. Demak, har bitta partadan uchtadan oyoq kammi? Demak, ana shu kam bo'lib qolgan oyog'i ayirib tashlashimiz kerak. Chunki mana bu yerda uje hammasini 4 ta deb hisoblaganmiz, lekin keyin shartdan tushundikki, ba'zilarining faqat bitta oyoq bor.
Shuning uchun mana bu yerda berilgan partadan biz oyoqlarni ayirib tashlashimiz kerak bo'ladi. Umumiy natijani ko'radigan bo'lsak, bizga 105 ta, ya'ni 30 ta partadan 105 ta oyoqlari kelib chiqadi. Endi shartda yana bitta savol beriladi. Hamma yo'q, oxirgi supurgi ko'paytirilmaydi. Mana shu joyda chalishini mumkinligini bilgan edim. Ikkitasini faqat bitta oyoq bor. Mana shu yerda ko'pki birga ko'paytirib qo'yish degan tushuncha kelishi mumkin. Faqatgina bitta oyoq bor deganda biz uchtasini ayirib tashlashimiz kerak. Uchta oyog'i yo'q degan ma'no chiqadi. Bitta oyoq bor degan uchtasi yo'q degani. Mana bu yerda ularning uchtasini chap yonidagi ikki oyoq singan. Ikkitasi singan deganimizdan keyin ikkita ayirib tashlaymiz. Oldi o'ng oyoq singan desak, ya'ni bittasi. Bir ayirib tashlaymiz, ya'ni birga ko'paytiramiz. Chunki 4 ta oyoqdan faqat bittasi yo'q. Mana bunda 4 ta oyoqdan 3 tasi yo'q. Shuning uchun bu yerda 3 tasi singan. Demak, ayirib tashlaymiz, 3 bo'lganda 105 chiqadi. Endi oxirgi, mana shu masalan oxirgi sharti o'rtacha bitta partaga nechta oyoq to'g'ri keladi. Boya aytganimizdek, ya'ni bizda guruhda pulga taqalsa juda ham yaxshi tushunadi ko'p kishi. Guruhdagi hammani hozir qanchadan puli bor, hammasini yig'ib turib, har bir kishiga qanchadan to'g'ri keladi, teng taqsimlasa. Xo'p. Savol, endi nechiga bo'lamiz? Mana shu nimani, qiymat, hamma chiqargan natijani. Xo'p, 30 ga bo'lamiz deyshtdi. Okay, ya'ni o'rta arifmetikni topganda kimdadir bitta oyoq bo'lishi mumkin, kimdadir 2 ta, kimdadir 3 ta, kimdadir 4 ta. Farq yo'q. Umumiy nechta parta bor? 30 ta. Har bittasiga bo'lganimizda 30 ta. Nechtadan oyoq to'g'ri keladi? Mana shuni hisoblaydigan bo'lsak, har bittasining 3.5 ta oyoq bor ekan degan tushuncha kelish kerak. Endi mana shu masalani ishlayotganda biz mana bu yerda o'zimiz yozib ketdik. Broken front, ya'ni old oyoq singan. 5 tasini old oyoqsin, oldi o'ng tomoni singan, ya'ni bittasi. Biz aytishimiz mumkin, mana bu yerda broken front juda ham sodda bo'lgani uchun biz to'g'ridan-to'g'ri mana bu yerga 5 deb yozib ketishimiz mumkin. Oddiygina bu bitta raqam. Broken left 2 qiymat. 2 deb yozib ketishimiz mumkin. Last broken bu ham 2 ekan, 2 deb yozib ketsak bo'ladi. Demak, ko'radigan bo'lsak, mana bu yerda umumiy ideya kelib chiqadi. Lekin mana bu ko'rinishda yozishimiz aynan nima ish bajarayotganligimizni anglatib turadi. Real, masalan, proyektda ishlayotgan bo'lsangiz, mana bu ko'rinishda yozib ketishingiz o'zingizga foydali. Lekin masala ishlayotgan vaqtda bu narsaga ehtiyoj yo'qmi? Ya'ni broken left degan narsa bitta joyda ishlatildi, bu qaytib ishlatilmadi. Biz xotiraga qo'shimcha variable ochishdan nimamiz yo'q, ehtiyojimiz yoki manfaatimiz yo'q. Endi mana bu yerda 30 dedik. Bu narsani umumiy partalar soniga bo'lib ketishimiz kerak edi. Demak, mana bu narsani o'chirib, hozirgi holatda umumiy ko'rinishda yozishimiz mumkin. Parta 30 2 marta ishlatilgani uchun variableni olib qo'ydik. Qayta-qayta ishlatishga ehtiyoj bo'lgan narsaga variableni olib qo'yganimiz o'zimizga manfaatli bo'ladi. Mana shu ko'rinishda yozsak bo'ladi. Ya'ni bu endi bitta masalan sodda ko'rinishi yana qandaydir murakkab kesishlar qo'shilishi mumkin. Faqatgina bu narsani murakkab kesishni o'rganib olish uchun boshqa data turlarini ham bilishimiz kerak. Hozircha biz faqatgina numberga aloqador bo'lgan keyslarni ko'ramiz, xolos. Mana shu. Endi keyingi masala, misol uchun aytilik, ishxonada 12 ta ishchi bor. Biz aytishimiz mumkin, staff 12. 12 ta ishchi bor. Xo'p, mana shu 12 ta ishchini 20% ya'ni 20% 300 ming so'mdan oylik oladi. Endi biz aniqlashtirishimiz kerak. Let, misol uchun staff 20 deb qo'yaman. Staff 20 deb qo'yaman. Bu mana shu 12 kishini 20% degani. Demak, buni aytishim kerakki, staff biz nimaga variable ochdik? Birinchi savol tug'ilishi kerak. 20% ishchini ajratib olishimiz kerak. Ya'ni demak, bizda staff 12 berilgan bo'ladi, avtomatik tarzda o'zi bo'ladi masalada, shartda. Endi mana bunisini o'zimiz yozishimiz kerak. Ya'ni 20% ishchini qayerdan aniqlashtiramiz? 12, ya'ni umuman olganda foizni
aniqlash uchun nima qilamiz? 12 emasmi Jaloliddin? Hop. 12 ni 100 ga bo'lganimizda bu 100 dan bir qismi chiqadi. Ya'ni foiz aniqlashdi. Bu 100 dan bir qismi degani. Endi bizga qancha nimasi kerak? Bu yerda 20% kerak. Mana bu 1%, chunki 100 ga bo'lsak 1% chiqib kelib chiqadi. Biz endi ko'paytirishimiz kerak nechiga? 20% ga. Endi ko'ramiz. Bizda staff nechta va staff 20% ga kiradiganlar nechta? Ko'radigan bo'lsak, 2.4 butun qism, 2.4 foiz ishchi 300 ming so'mdan oylik oladi. Demak, biz aniqlashtirishimiz kerak. Mana bu staff 20% ko'paytirilgan 320 ming so'mdan 300 ming so'mdan 320 ming 300 ming so'mdan oylik olar ekan. Mana shu narsani yozamiz. Bu yerda vergul yo'q. Mana bu holatda. Endi qolganlari 320 ming so'mdan oylik oladi deganda o'zi nima nazarda tutiladi? Xo'p, bu yerda Jaloliddin noto'g'ri sintaks nima yozmadingizmi? Xo'p, mana shu holat. Demak, ko'radigan bo'lsak, 720 ming so'm oylik olar ekan. Ya'ni 20% ishchi, mana bu 20% ni aniqlashtiradi. Endi bu yerda 12 deb yozib ketganimizni staff deb qo'yamiz. Staff, ya'ni staffi 12, 20%, ya'ni 12 ga chaqiraman. 20% 720 ming so'm общий oylik olar ekan. Xo'p, endi qolgan 80% ni qayerda aniqlaymiz? Let staff 80. Endi bu yerda 80 haqida hech qayerda gap ketmagan. Faqatgina 20 berilgan. Biz qayerdan уже tushunyapmiz 80%, chunki ularning 20% boshqacha oylik olyapti. Qolgani deganda уже tushunishimiz kerak. Avtomatik tarzda уже bizda 80% haqida gap ketyapti. Qolgani 320 ming so'mdan oylik oladi. Endi aytishimiz mumkin, mana shu staffi mana bu bilan bir xil, faqatgina bu endi nima qiladi? 80%. Demak, ana shunda 100% ishchi bo'ladi. Umuman olganda 12 bizda 100% ishchi hisoblansa, ularning 12 dan 20% boshqacha, qolgan 80% boshqacha. Plus staff 80 ko'paytirilgan 320 ming so'mdan oylik oladi. Mana shu narsani yozadigan bo'lsak, bizga umumiy 3.792 ming so'm oylik oladi. Mana shu narsani tushunishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni bu yerda e'tibor qaratish kerak bo'lgan narsa 20 berildimi? Demak, 80 ni avtomatik tarzda o'zimiz tushunib olishimiz kerak. Nimaga variable ochamiz? Chunki mana bu narsani bitta line yozib ketadigan bo'lsak, juda ham chalkash bo'ladi. Yana ham soddalashtirishimiz mumkin. Misol uchun, mana bu 20% ishchiligini aniq bilsak, mana bu joyda ko'paytmani yonidan yozib ketishimiz mumkin. Mana shu 20% ishchi 320 ming so'mdan oylik oladi. Yana aytishimiz mumkin, 300 ming so'mdan. Mana bu 80% ishchi esa 320 ming so'mdan oylik oladi. Demak, ana shunda staff 20% lik ishchi bilan 80% lik ishchini qiymatini qo'shib qo'yadigan bo'lsak, bizga umumiy qiymat chiqarib beradi. Ikkalasi bir xil qiymat chiqaradi. Endi bu yerda variable yozishga ehtiyojimiz bor, chunki arifmetik amali juda ham ko'p bajarilyapti va agar ozgina bitta narsani noto'g'ri yozib qo'yadigan bo'lsak, oddiygina qavs tushib qoladigan bo'lsa, bu yerda muammo tug'ilishi ehtimoli juda ham katta. Shuning uchun bitta variable'ga yozib, aniqlashtirib, keyinchalik soddalashtirmoqchi bo'lsangiz, yana ham soddalashtirishingiz bo'ladi, lekin mana shu case bilan boshlab ketganingiz o'zingiz uchun manfaatli bo'ladi. Xo'p, yana davom etamiz. Umuman olganda jami ishchilarning oyligi qancha? Mana shu. Endi bitta narsa 123 raqam bor. Ya'ni biz Spartalan example'dan o'tdik, ishchilarning example'dan o'tdik. Endi oddiy raqam berildi. 1 2 3. Mana shu 1 2 3 raqamini yig'indisini topishimiz kerak. Ya'ni 1 2 3 ni bir-biriga qo'shsak 6 raqam chiqadi. Ya'ni qanaqa 1 + 2 + 3. Biz hali if else o'tmaganmiz yoki for loop o'tmaganmiz. Biz faqatgina number metodlarini bilamiz, numberga bo'lgan arifmetik amallarni bilamiz. Qanaqa qilib mana shu raqamlarni, masalan bu 123 deb yozildi. 3 xonalik raqam. 3 xonalik raqam va ixtiyoriy raqam bo'lishi mumkin. 3 4 5 3 4 bo'lishi ham mumkin.
mana shu ixtiyoriy raqam berilsa, ana shu narsani yig'indisini topib beradigan qandaydir bitta kod yozishimiz kerak. Bunda qanaqa yo'l bor? Masalan, mana shu masala keldi. If else ishlata olmaymiz, loop ishlata olmaymiz. Qanaqa yo'ldan borishimiz mumkin? Oddiy savol. Foizdan foydalanamiz. Ya'ni foizdan foydalanish mana shu joyda matematikaga ozgina yordam beradi. Umuman olganda murakkab masalalarda ham matematikani bilganini yaxshi tomonlari kelib chiqadi. Foiz bilan ishlash tushunchasi keladi. Misol uchun algebrada 10lik kasr, 100lik kasr, 1000lik sonlar bilan 1000 xonalik sonni, xo'p, nima deydi? 10lik sanoq tizimimiz, kasr emas, 10lik sanoq tizimimiz, 100lik sanoq tizimimiz bilan ishlashga ehtiyoj bo'ladi. Ya'ni mana shu ishlagan vaqtda xo'p, a deyman. Endi a foizli bo'lingan, misol uchun 10lik kasr, 10lik sanoq tizimimizda o'zi nima kiradi? 1dan 9 gacha bo'lgan raqam kiradi. 10lik sanoq tizimasiga 0 dan 9 gacha bo'lgan raqam 10lik sanoq tizimasi. Endi biz qachonki foizli bo'lish qilsak, mana bu sonni bo'lganimizda, ya'ni 10lik sanoq tizimasini bo'lganimizda 0 dan 9 gacha bo'lgan raqam chiqadi. Ya'ni 0 dan 9 gacha deganimizda 10lik raqam tizimasi deganda faqatgina mana shu oxirgi raqamning o'zi chiqadi. Natijani ko'radigan bo'lsak, bizda 4. Endi 4 bo'ldi, lekin mana bu joyda ani o'zini konsolga qo'yadigan bo'lsak, bizda 534. Ya'ni mana bu 4 hali ham turibdi. Nima demoqchiman? Misol uchun 100 ga va 1000 ga bo'lganimizda bu yerda qanaqa raqamlar chiqishi mumkin? 4 34 534. Xo'p, mana bu yerda a ni oxir o'z bo'lgani uchun 534 chiqyapti. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu 4 chiqyapti birinchi holatda. Endi undan keyingi qoladigan narsa mana bu 34. Biz nima qilishimiz kerak? Oxirdagi 4 chiqarib tashlashimiz kerak. Oxirdagi 4 chiqarib tashlasak, mana bu 3 o'zi qoladi. Keyingisi, masalan, 53 chiqqanda biz oxirgisidan har doim bittasini chiqarib tashlaymiz, 34 chiqib ketadi, 5 qoladi. Demak, bu qanaqa keysda bo'ladi deydigan bo'lsak, har safar tak belgilagan vaqtimizda, misol uchun, mana bu raqami asl ko'rinishi bor bo'lgandagi holati. Bittasini bo'lamiz, bittasini foizdan chiqaramiz. Mana shu ikkitasining qiymatini ko'radigan bo'lsak, menimcha yana ham tushunsak bo'ladi. Mana bu 4. Ya'ni bu kasr qismidagi 4, mana bu 4. 10 ga bo'lganimizda 53.14 qoladi. Ya'ni bekorga 100.14 deyilmayapti. 100.4 deyilmayapti. 100 emas, 10.4. 10.4. Mana bu 10 xonalik 10lik sanoq tizimasidagi 4. Xo'p, kasr qismini qanday chiqarib tashlaymiz? Mana shu bo'lingan sonni parse integer bor. Parse integer bor. Ko'radigan bo'lsak, bizda mana bu 53 raqamni chiqarib beryapti. Demak, mana bu 4, mana bundan 4 chiqadi, ya'ni bu 10 xonalik raqam chiqadi. Bundan tushundikki, konsolga o'qmaymiz, let 10lik sanoq tizimasi. Demak, bundan mana shu narsa chiqadi, 10 chiqadi. Xo'p, endi bizda qoladigan ma'lumot mana bu 53. Mana bu holat bo'lganimizdan keyin va uni parse integer qilganimizdan keyin butun qismni olamiz. Nimaga oxirgi raqamini 534 edi, 4 chiqardik. Xuddi yuqoridagi ishni bajarsak, mana bu 3 ham chiqarib olsak bo'ladi. Shuning uchun oxirgisini chiqarib tashlaymiz. Shu yerda o'zingizga savol berishingiz kerak. Birinchi, mana bu oxirgi raqamini olish uchun foizli bo'lish qildik. Endi foizli bo'lish qilganimizdan keyin mana bu ko'rinishga kelib qoldi. Biz oxirgi raqamni chiqarishimiz kerak. Chiqarib olishimiz kerak. Buning uchun 10 ga bo'lib va uni butun qismini oladigan bo'lsak, mana shu yerda let hozir b deyman, vaqtincha deb yozib console log b deydigan bo'lsa, bizga 53 chiqarib beradi. Endi 53 ham xuddi mana bu ikkitasiga o'xshab amal bajarsam bo'ladi. Lekin bu amal bajarishdan oldin nimaga men let b dedim? Mana shuni o'rniga boshqa narsa ham qo'ysam bo'larmidi?
Xo'p, keyinchalik qo'shishga oson bo'lishi uchun emas. Umuman olganda, mana shu joyi o'zida to'g'ridan-to'g'ri let b demasdan a o'zini yozib ketsam bo'ladi. Nimaga? Hozir mana shu holatda b yasaydigan let b degan vaqtimda mana bu narsa qayta bitta variablega assign bo'lyapti. Keyingi safar mana bu a foizli bo'lish 10 ga degan vaqtimda endi b foizli bo'lish 10 ga deyishim kerak. Va bitta qo'shimcha variable yasayapti va mana bu actionni boshqa bir ko'rinishda yozishim kerak bo'lyapti. Agar mana buni a deydigan bo'lsam, chunki mana bu a ga endi ehtiyoj yo'q. Yuqorida bu a ni qayta ishlatmayman. Va menga kerak bo'lgan narsa ham yuqorida. Xuddi mana bu amalni bajarish uchun, misol uchun endi 10 lik 100 lik sanoq sistemasini olmoqchiman. Let 100 deyman mana buni. Mana bu 10 lik sanoq sistemasini olsa, mana bu 100 lik sanoq sistemasini olsa, yana a bo'lingan 10 deyman. Keyinchalik loop mavzusiga kelganimizda, agar mana bu narsa a dan boshqa harfga o'zgartirib qoladigan bo'lsa, for loop ishlamaydi. Boshqa case yozishimiz kerak. Ya'ni for loop to'g'ri ishlashi uchun bizga qayta kerak bo'ladigan narsa a ni qiymatini o'zgartirmasligimiz. Ya'ni a ni qiymatiga yangi qiymat biriktirishimiz. Bu narsaga keyin yana to'xtalamiz. Hozirgi holatda umumiy idea xuddi mana shu case, ya'ni endi a parse int ani 10 ga bo'lgandagi qoldig'ini qoldiq emas, butun qismini 10 lik kasini olamiz. Endi bizda 10 bor hamda 100 lik sanoq sistemasi bor. 534 dan bizda 3 bilan 4 kelib chiqdi. Ya'ni 3 qanday kelib chiqqanini mana bu oxirdagi birinchi 4 qanday olgan bo'lsak, qolgan 3 ham xuddi shuni chiqdi. Ko'radigan bo'lsak, 4 va 3. Mana bu 4, mana bu 3. Endi 5 ga ham xuddi shunaqa case ishlatadigan bo'lsak, demak 100 lik sanoq sistema emas, endi 1000 lik sanoq sistemada xuddi, ya'ni ani yana 10 ga bo'layamiz. Nimaga? Yana aytaman takror, chunki har safar qolgan qismi, demak mana bu yerda ani qiymati, xo'p, mana bu yerda 534 umumiyanda 534 dan mana bu 4 chiqarib 53 olib oladi. Demak mana bu yerda 53 o'zi. Demak endi 53 dan yana oxirgi raqamni chiqarish uchun 10 ga bo'lyapti mana bu yerda. Endi bu yerda 5 o'zi qoladi. 5 sanoq sistemada 10 ga bo'lganda 0.5 bo'lib qolib, kasr qismida mana bu 5 chiqib oladi. Shuning uchun bizga 1000 lik sanoq sistemasida mana shu 5 chiqarib beryapti. Bu masalani optimal yechimi boshqa bir metodlarni ishlatilgan holatda to'liq chiqadi. Hozirgi ko'rinishi mana shu. Ko'radigan bo'lsak, bizda 4 3 5 chi mana bu qiymatda ma'lumot kelib chiqdi. Endi biz aytaylik 1, 2, 3 deb yozadigan bo'lsak ham farqi yo'q. Bu 3 xonalik hamma songa mos kelaveradi. Ko'radigan bo'lsak 3, 2, 1. Misol uchun ixtiyoriy raqam yozaylik. 7, 8, 9 deb yozadigan bo'lsak bizga 8, 7, 6, 7, 8 ekan, 8, 7, 6 raqamini chiqarib beradi. Demak bu narsani masalamiz shart nima edi? Plus qiladigan bo'lsak hamma ma'lumotlarning yig'indisini chiqarib beradi. Raqamlarning yig'indisini. Mana shu umuman olganda mana shu holatda ma'lumotni masalan ishlasak bo'ladi. Xo'p. Bizda keyingi masala, o'zi shu yergacha biror kishida savol bormi? Savol bo'lsa yozsangiz bo'ladi. Savol bo'lmasa yana bir nechta masala bor. Mana shuni ishlaganimizdan keyin to'xtatamiz. Xo'p. Bu faqatgina aytib o'tganimdek numberga tegishli bo'lgan qismi, murakkab qismdan ishlashimiz uchun birinchi shunga o'xshagan sodda narsalarni ishlashimiz kerak. Kimgadir aytganimdek oddiy sodda tuyuladi. Kimgadir mana shuni o'zi ham yetarli bo'ladi. Hamma, masalan, kimgadir osonlik qilayotgan bo'lsa, to'g'ri tushunsin, hamma shu leveldan o'tgan va qolganlarga ham mana shu leveldan o'tish kerak. Shuning uchun ham sodda narsadan boshlaganmiz. Inshaalloh yana ikkita darsdan keyin LeetCode masalasiga o'zi o'tib kelamiz. Xo'p, variable ana, ikkita variable ning qiymatini almashtirish kerak. Endi umumiy savol mana shu yerda bizda a va b qiymatlari bor ekan. Mana shu qiymatlarni misol uchun 2 let b 3 deydigan bo'lsak. Xo'p, mana shu joyda console logda hozir ma'lumot yozadigan bo'lsak, a va b deb console log chiqaradigan bo'lsak, bizga a ning qiymati 2, b ning qiymati 3 deb chiqaradi. Natija qanaqa chiqish kerak? B ning qiymati 2, mana bu 2 ga o'zgarish kerak. Mana bu 3 ga o'zgarish kerak. Xullas, ikkalasi a va b ning qiymatlari almashtirilishi kerak. Demak, buning uchun
eng optimal yo'llar optimal emas. Odatda ishlanadigan yo'llardan bittasi mana bu yo'ldan foydalansa bo'ladi. Let bitta o'zgaruvchi ochsa bo'ladi. Ya'ni vaqtincha o'zgaruvchi ochib turamiz, ehtiyoj bormi o'zgaruvchiga ochish kerak. Bunda hech qanaqa muammo yo'q. Bitta o'zgaruvchi ochamiz va buni qiymatini A ga tenglaymiz. Misol uchun. Endi B ning qiymati, A ning qiymati teng bo'lsin B ga. Ya'ni biz aytdikki, A ning qiymatiga B o'zgarsin. Endi B ning qiymati temp ga teng bo'lsin. Temp nima edi? Ya'ni temp u yerda vaqtincha A ning qiymatini ushlab turuvchi bitta o'zgaruvchi dedik. Temp A ning qiymatini olgan. Endi biz A ga B ning qiymatini biriktirganimizda mana buning qiymati endi 3 bo'lib qoladi. Shuning uchun ham shu yerda tushunishimiz kerak. Nimaga vaqtincha mana bu temp ochildi? Chunki A ga qiymat biriktirganimizda o'zining qiymati yo'qolib ketadi. O'zining yo'q qiymati yo'qolmasdan qayerdadir ushlab turishimiz kerak edi. Keyin B ga tenglashtirayotgan vaqtimizda ana shu tempni tenglashtirishimiz kerak bo'ladi. Mana shu qiymat. Endi natijani ko'radigan bo'lsak, bizga mana 3 va 2 birinchi 2 3 edi, keyin 3 2 bo'lib qoldi. Bu bitta example, lekin matematikani biladigan kishi qanaqa yo'ldan borishi mumkin? Bitta qo'shimcha variable ochmasdan ham boshqacharoq yo'ldan borsa bo'ladi. Biroz matematikaga aloqador case qanaqa bo'ladi? Tasavvur qilishimiz mumkin. A hop. Adashmasam B. Misol uchun A va B ni bir-biriga qo'shadigan bo'lsangiz, A ning qiymati 5 bo'lib qoldi. Endi nima qilishimiz mumkin? B teng A minus A 5, 5 ni ayirsa B ning qiymati manimcha to'g'ri. Buni ko'radigan bo'lsak, B ning qiymati 2. Demak, B ning qiymati 3 edi. 2 bo'lib qoldi. Mana buni ko'radigan bo'lsak, B 2 bo'ldi. Endi nima qilishimiz kerak? A teng A dan B ni ayirib qo'yamiz. Ya'ni bu logika orqali chiqadigan narsa, ko'radigan bo'lsak, 3 bilan 2. Demak, mana bu ularning qiymati mana shu ko'rinishda ham, ya'ni hech qanaqa variable ochmasdan turib ham qo'shimcha variable bor bo'lgan ma'lumotlar ustida qo'shish, ko'paytirish ma'lumotlarini bajarib turib ham qiymatni almashtirsa bo'ladi. Ya'ni buni ishlash ham bitta logika hisoblanadi. Bu yerda qo'shimcha bitta variable ochilmadi, xotirada joy olinmadi. Shunchaki bor bo'lgan qiymatni, misol uchun ikkalasiga qo'shib turib, bir-biridan ayrilsa o'zi arifmetik qiymat kelib chiqadi. Bu matematik usulda yechiladigan oddiy yo'l. Qo'shimcha variable yasamasdan sonlar qiymatini almashtiring. Ya'ni example'lardan bittasi mana shu edi. Xo'p, sonlarning juft yoki to'qligini aniqlashtiring. Sonlarning juft yoki to'qligini, xo'p, mana bu belgidan aniqlashtirsak bo'ladi. Endi mana shu yerda hamma o'ziga savol berish kerak. Nimaga 2 ga bo'lgandagi narsa sonning to'q yoki juftligini aniqlashtirib beradi? Mana shu umumiy savol bo'lish kerak. Chunki o'zi juft narsalar o'z nomidan ham ma'lum, juft narsalar doim sherigi bo'ladi. Bo'yloq to'q hisoblanadi doim. Juftda doim sherigi bor. Xo'p, qanaqa qilib tushuntirsak bo'ladi? Xullas 2 ga bo'linadigan narsa baribir mana shu teoriyaga qaytadi. 2 ga bo'linadigan hamma narsa juft son deyiladi. Qoldiqsiz bo'linadigan. Endi qoldiqli bo'linishda foizni boyagi holatimizda ham ko'rdik. Misol uchun bu yerda 6 juft son qoldiqli bo'ladigan bo'lsak 2 ga bizga 1 0 javobini qaytaradi. Tushunsak bo'ladi. Agar 0 qaytadigan bo'lsa bizga juft son, agar 1 qaytadigan bo'lsa, chunki misol uchun 5 da 4 gacha jufti bor, 5 o'zining jufti yo'q. Masalan, hamma maktabda yoki sinfxonasida o'tirgan bo'lsa, hamma juft bo'lib o'tirsin, sherigi bilan o'tirsin deydigan bo'lsak, agar 5 ta bola bo'ladigan bo'lsa, 4 tasi yonma-yon o'tira oladi, lekin bittasiga sherigi yetishmaydi. Bu yerda. Xuddi shu narsa. Demak, qoldig'i oxirda qolib ketadigan qismlariga to'q son deyiladi. Demak, bu narsani aniqlashtirish uchun foizli bo'lishdan foydalansak bo'ladi. Endi buni mana shu ko'rinishda 0 1 deb turib, to'q yoki juftligini aytsak bo'ladi. Yoki deb mana bu yerda yozishimiz mumkin, teng agar 1 ga bo'lsa, demak bu to'q ham bo'lsin, agar 1 ga 0 ga teng bo'ladigan bo'lsa, juft son bo'lsin deb yozishimiz ham mumkin. Demak, bu narsani yana ham cho'zmoqchi bo'ladigan bo'lsak, if else kerak bo'lib qoladi. Xo'p,
oxirgi savollardan bittasi ekan. JavaScriptda where JavaScript degan narsa bor. Ya'ni ikkita sonni bir-biriga qo'shganingizda biz aniq bilamizki, misol uchun ya'ni bu kasr 0 2. Demak, mana shu sondan o'zi ikkita, ya'ni 0.1 dan 0.1 ga 0.2 ni qo'shsak, qanaqa nima chiqadi? Javob chiqadi. Mana shu savol. Endi bu masalani yechgan vaqtimizda biroz noodatiy qiymat chiqishi mumkin. Ya'ni 3 deb o'ylashing mumkin, lekin nimaga mana bu holat chiqadi? Bu JavaScript o'zini weird JavaScript deyiladi, ya'ni g'alati JavaScript. Shunchaki JavaScript shunaqa qiymat chiqarib beradi. Bo'ldi. Nima qilishimiz kerak? Misol uchun biz xuddi mana shu narsani aytaylik, 0.3 ga teng bo'lish kerak. Deydigan bo'lsak. Kelasi 0.3 ga teng bo'lish kerak deydigan bo'lsak, qanday taqqoslaymiz? Odatda mana shunga o'xshagan case'da keladigan bo'lsa, biz birinchi to fixit dan foydalanishimiz kerak. Ya'ni JavaScript metodlar numberga aloqador bo'lgan metodlarni ham yaxshi tushunishimiz kerak. Hop, birinchi case let's misol uchun ana shu yig'inini, ya'ni summni nima qilishimiz kerak? Hop. Mana bu narsani kopiya qilaman, sum deb qo'yaman. Mana shu raqam. To fixit. To fixit, masalan, oxirda bitta raqam qolsin deydigan bo'lsak, endi console log'da bizga 0.3 chiqadi. Lekin 0.3 bu yerda hozir ikkalasini taqqoslaydigan bo'lsak, bittasi string, bittasi number bo'lib qoldi. Endi bu narsani to'g'ridan to'g'ri taqqoslash imkoniyati yo'q. Agar qat'iy tenglik qiladigan bo'lsak, false chiqadi. Nima qilishimiz kerak? Bundan qaytadigan natijani number ko'rinishiga o'zgartirishimiz kerak. Number ko'rinishiga o'zgartirishimiz uchun bizda bir nechta metodlar bor. Men hozircha faqatgina number metodidan foydalanaman. Ko'radigan bo'lsak, biz mana shu case holatida ma'lumotlarni bir-biriga taqqoslashimiz mumkin. Xo'p. Qoldiqli kasr qismlariga tegishli bo'lgan qismlari mana shu. Yana nima bor? Oxirdagi eng oxirgi masala, ya'ni numberga tegishli bo'lgan. Biz qanday qilib ma'lumot berilsa-da, mana shu ma'lumotni raqam yoki raqam emasligini tekshirsak bo'ladi. Misol uchun bu narsa mana bu case bo'lishi mumkin yokida oddigina raqam bo'lishi mumkin. Deydigan bo'lsak, qanday qilib aniqlaymiz ixtiyoriy kelgan ma'lumotni? Log. Demak, bitta tushunchasi number metodiga qo'yishib bo'ladi. Ya'ni number sum deydigan bo'lsak, bizga true yoki false, mana bu nan qiymatini qaytaradi, true yoki false emas, nan qiymatini qaytaradi, ya'ni not a number. Mana buning ichidagi ma'lumot not a number. Mana bu holatda yozadigan bo'lsak, bizga ikki raqamini qaytarib beradi. Demak, bu uzr muammo emas, bu to'g'ri javobni qaytaradi. String holatidagi ma'lumotni number ga o'tkazib bo'lgan holatda to'g'ri qaytaradi. Lekin bu hamma vaqtdan bizga to'g'ri javob chiqarmagani uchun type of dan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni javobni tekshirish uchun mana shu narsani type of ni tekshirmoqchi bo'ladigan bo'lsak, bu narsa emas, mana bu narsani. Chunki mana bu bizga 2 qaytarib qo'yapti, type of esa bizga string qaytaradi. Ko'radigan bo'lsak, bu ham number emas. To'g'ri, string ichida raqam bor, lekin number emas hisoblanadi. Va izdan orqalik, izdan yuqoridagi mana bu numberga o'xshash, bachti bir xil ma'lumot yozadigan bo'lsak, izdan ma'lumotni nan yoki nan emasligini ifodalab beradi. Ko'radigan bo'lsak, false, ya'ni bu nan qiymat emas. Va yana muammo bo'ladi. Misol uchun ixtiyoriy sonni 1 ga ko'paytirib qo'yadigan bo'lsak, misol uchun 132 ni yokida mana shu narsa string bo'lib turib, 1 ga ko'paytiriladigan bo'lsak, bizga nan qaytaradi bu ham. Agar raqam bo'ladigan bo'lsa, shu narsa bizga hech qanaqa muammo qaytarmaydi. Ya'ni bu narsani sum orqali ifodalayotgandik. Sum muammo qaytarmaydi. Lekin plusda ham bitta muammo bor. Agar bu narsa false bo'ladigan bo'lsa, keyinchalik false yoki true bo'ladigan bo'lsa, false yoki true dan 1 yoki 0 qiymat qaytgani uchun bu narsa ham to'g'ri ishlamaydi. Shuning uchun qiymatlarni har bittasini tekshirish uchun biz har bitta metodni bilishimiz kerak. Qaysi vaqtda ishlaydi, qaysi vaqtda ishlamaydi. Demak, mana shu narsalarni to'liq biladigan bo'lsak, keyingi nimalarda, misol uchun masala ishlaydigan vaqtlarda juda ham qo'l keladi. Agar hozirdan mana shu sodda narsalarni bilmaydigan bo'lsa, bu
LeetCode'ga uje qadam qo'yish kerak. LeetCode o'ylash ham noto'g'ri hisoblanadi. Demak, boshlang'ich narsalarni shu narsalarni bilishimiz kerak. Xo'p, ba'zi savollar juda ham oson. Shuning uchun shu yerni o'zida to'xtatamiz. Inshaalloh keyingi haftada birmas ikkita ikki kun masala ishlash kuni qilamiz. Juma, inshaalloh juma hamda yakshanba kunlari. Va keyingi darslarda aynan numberga oid tugagan bo'lsa, string hamda array obyektlarga oid bo'lgan ma'lumotlarni ishlaymiz. Va undan keyin LeetCode masalalarini ishlashga tushamiz. Kimda qanaqa savol bor? Xo'p, Zoom o'zidan mikrofonni yoqib qo'ydim. Agar kimdadir savol bo'ladigan bo'lsa, so'rashingiz mumkin. Agar savol bo'lmasa, shu yer o'zida darsimizni yakunlaymiz. Xo'p, menimcha hech kimda savol yo'q ekan. Hammaga vaqtingizni ajratib qo'yganingiz uchun katta rahmat. Inshaalloh, keyingilari bundan ham murakkabroq bo'ladi sekin. Hamma o'quvchilarga omad. Sog' bo'linglar, charchamanglar.